Assalomu alaykum, do'stim. Xuddi bir Assalomu alaykum. ko'rishmagandek. Va alaykum assalom. O'zgo'y, assalomu alaykum. Va alaykum assalomu alaykum deyapsiz. O'zgo'y, Shunaqa salom. deyapman. Nima gaplar? Tinchmisiz? Xudo xohlasa, mana boshlaymiz. Bugun yakunni qo'yamiz. Точка qo'yamiz bu temaga. Vergul qo'ysangchi, yana o'ynasangchi. Ya shu kerakmi shu? Ya Nuqta o'zi qo'yish kerak, to'g'rimi? Yana ketaveramiz shunaqa. To'g'ri, lekin bitta narsani o'ylab qoldim, to'g'ri. Cadillacda hammasi ketgandan keyin nima mashinada boshlashasiz? O'sha-da. Nuqta qo'yish kerak ekan, o'rtoq. Matizda boshlaman de. Ya Matizda, o'rtoq, yuring dedim, bir yil yurishingiz kerak. Matiz aytdim, unaqa bo'lmaydi. O'p yuraman. Sizchi? Пешком mi? Man пешком, man yurib, manga o'sha BMW ham qiziq emas. Yuraver. Yo'q. Corvette'ingizni ham haydadim, bir kun, 2 kun haydadim, unaqa. Man endi tan olaman, man Corvette'dan yurish bo'yicha o'zingiz ham aniq oxiri nima yutib qo'ydi degandan keyin BMW olsiz-u. Ko'rasiz deb. Qani anaqalar? Kiyimlar kiyib O'zi olmaysizmi? gap so'z bu просто haydash kerak, исполнять qilish kerak bo'ldi. Mabodo yutqizib qo'ysangiz. Hech narsa qilmaydi. Shunaqa bo'lishi kerak ekanda. Shuncha gapirganlarchi. Mayli. Nima qilibdi? Gapiraverasiz. Yo, mayli, ko'ramiz dedik. Yo, shuncha gapiraveraman. Kuchaytirilgan, ko'ring oldin. Stage 2 yo. Siz oldin ko'ring. Yutqizib qo'ysangchi. Kim yutkazsa? Manmi? Siz, ha? Hech narsa qilmaydi. Shuncha gapirilgan gaplarchi. Hech narsa qilmaydi. Karlanga deysizchi. Shuncha katta ketishga, mana misol boshida shuncha anaqa qildim, mana o'ynadim Corvette bilan. Shuncha mana man, voy, давай dedimda, chiqdim, Desto bo'ldi. Undan keyingi mashina unga ham Desto bo'ldi. Ha, shu bunaqa narsalar desto hisoblanmaydi. Nimaga olib qo'ygan Desto emas? Yo, mayli, nima qilibdi? Destomi? Bitta narsa. Gapga javob beryapman, man chiqyapman. Siz gapingizga javob beryapsizmi? Yo, man gapimda turmayapman. Yo'q, gap turish turmasligiga shu ketyapti. gap Man haqida olib qo'yadi deyapman. Olib qo'ydim. Ya olib qo'yishni qayerdan bilasiz? Bilaman-da. Qayerdan bilasiz? Buni olib qo'yish nima? Ha. Hozir уверен misiz? Poyga не уверен chiqmaymiz, o'rtoq. Bo'ldi, hozir siz уверен misiz olib qo'yishiga? Hı. Bo'ldi. Давай Sen o'tiraylik. уверен siz-ku. Ya Ikki mayli. plyus qilgansiz. Man Nima? bilmayman. Qochyapsiz endi, Bilmayman, mayli. ko'ramiz. Anaqadagi nima edi? Instagram Reels'ga voy shoh aka, voy deb narsalar bo'lishi uchun mayli do'stim. San uchun mashina жалко emas deb qo'yib, ha? Bo'ldi. Shuncha gap. Nima gap? O'ynaymizmi? Hop, keyinchi. Ko'ramiz. Nuqta qo'yamiz. Yo'q, yutqizsangiz nima qilasiz? Xo'p, Shu narsa просто- Пешком aytganingizdek nima? Matizdan, Matizda yuraman. Bo'ldi. Kelishdik. To'g'rimi? Bo'ldi. 5 Bo'ldi. Omad yor bo'lsin. Sizga mendan чисто mana. Ketdim. Nechta заезд? Xohlagan shartingizni ko'raman. 5 ta deysizmi? Да, 10 ta uchta deysizmi? заезд. Farqi yo'q. Xohlasangiz eko qo'ysangiz, eko qo'yib ham o'ynayveraman. Uchta заезд, честно. Bu M8 a? M850i. Bo'ldimi? Bu подделка mi deyman a? Подделка emas. M850i. M8 deganingiz подделка mi deyman a? M8 soch. Man ani eshiklarni nima qilib turib, Man endi bundoq yopganlar esimga tushib ketdi. Подделка mi deyman a? Bilmadim. Esingizdami? Yaxshi yuryapti lekin. Ya, esingizdami? Наклейка larni yopishtirib qo'ygandim. Voy, bu M5 mi yoki подделка mi deb turib, mana bu kadrlarni bundoq yopgan paytlar. M8 olsangiz подделка mi deyman a? Я не разбираюсь. Я покупаю все, плати лети manda. Плати лети, плати не лети bo'lib qolsa-chi hozir. Ko'ramiz-da. Nima bo'ladi? Bo'ldi, siz kulavering, oxirida gaplashamiz inshaalloh. Yo, menga garaj ko'payib ketyapti-da. Ha, yaxshi, mazza qilib haydaysiz. Mazza qilib hayda olmadim-da mashinangiz. Corvette mazza haydab bo'lmaydigan mashina emas ekanda. Yoqmadi menga, to'g'risi. Men ochiq aytaman, yoqmadi. To'g'ri. Сдохлый. Дохлый. Ha, ani Нормальный mashina edi. 10 minglar. Нормальный mashina edi. Yalla. Ya нормальный mashina. Ya нормальный mashina. Men BMW bilan solishtirganda da, Endi o'rganib qolgansiz mashinaga. Yoqadi. To'g'rimi? Ya yumshoqda bu. Жесткий. Baribir brend Ha. mashina. Gap bu yerdami? Gap bu yerdada bo'ldi. Kuch baribir. O'rtoq, gap cho'zmaylik hozir. Gap qisqa qilaylik. Bu narsangizni ayting, ko'naman, o'rtoq. Bo'ldi, uchta Xohlasangiz заезд. Kapotni ochib boshding. Xohlasangiz Ja, eko qo'yding. Ja unaqa narsa ishlatma. Давай, uchta заезд. По-честному o'ynaylik. Bo'ldi. Хорошо? Bo'ldi. Всё. O'tgan safar omad tiladim. Man omad tilayman, san internetda bir narsa bo'lmasin, hech narsa tilamayman. Nima degansan bu tilanga? Hech qanaqa gap gapirmayman, bo'ldi. Ya xohlasangiz berib yuboraman, o'rtoq. Qani, qolgan mashinada qani? Uyda. Nega uyda? Ko'pchilik bo'lib kelibmiz, o'rtoq. Korvet olib keldim man. Ha, bo'ldi, hozir ko'pchilik bo'lib kelibmiz. Korvet shu yerda. Ko'rasizmi? Xo'p. Biz mashinani qo'yib qo'yamiz, o'rtoq. Mana shunda qo'yib qo'yamiz, mana shu mashinani ham bunaqa qiynab, piynab. Bo'ldi, man bolalar ham kuzatib turibdi. Ha. Biladi, что к чему ligi, to'g'ri? Korvet shu yerda, просто o'zingiz uchun. Ha, bo'ldi, xo'p. Yutqizsam, сразу mana ikkita mashina сразу haydab ketasiz. Man uyingizga borib, u mashinadan olib chiq va o'rtoq, man bersam доверенность ni. bo'ldimi? Man bersam bo'ldimi? Ya endi просто -da. Bo'pti. Men gapirganim. Omad sizga. Umuman. Undan oldin omad tilamaganim, hozir omad tilab yubordim. Man yutsam наклейка ni shilmayman. Ha, Agar man shu mashinani yutsam, borib mana shunday yuraman. Xo'p. Hurmatsizlik qilmayman, o'rtoq. Брат, желаю тебе удачи. Yana o'sha hali o'zingizni kommentda yozganda "Vau, shoh zo'r" deydigan gaplaringizni gapiryapsiz, to'g'rimi? Yo'q, серьезно aytyapman. "Желаю тебе удачи, man senga do'stim bo'lib qolasan. Do'stim" deb turib sekin hayp ushyapsiz, to'g'rimi, o'rtoq? Menga korvet kerak emas. Hozir hisob berib yuboraman. Yuting, berib yuboraman. Ketdimi? Uchta signalmi? Давай. Ey, to'xtang, to'xtang, to'xtang. Oo. Ey, shoshib qo'ymang, shoshib qo'ymang. Дроника подключаться. Hey! Assalomu alaykum. Hozir yana qaranglar. Mana shu gapimni eslab qoldingda. Hamma narsa joyida, hamma narsasi bizaniki чётко. Unda ham hamma полный привод da, hamma narsa zo'r. O'zinglar bilasizlar, Shohrux ham har doim mashina haydab kelgan, mashinani tushunadigan odam. Hozir yana ketdi, bahona boshlanadi. "O'rtoq, man launchni yutqizib qo'ydim. O'rtoq, man mashinam tortmay qoldi. D ga urib qo'ydim. M ga urib qo'ydim, knopkaga urib qo'ydim" degan narsalar ketadi. Qarab turinglar, fakt. По-любому olaman hozir. Inshaalloh. Может, yoki реальный bo'lishi mumkin. Ну, lekin hozir ketdi yana bahonalar, gaplar. Oxirgi poyiga. Mana shu BMW ga ishonamiz. O'ynaydigan bo'lsa конкретно o'ynaylik, yutadigan bo'lsa yutaylik. Yutsam ham mayli aytyapman, уже menga mashina birinchi poygadek unaqa zo'r emotsiya bermayapti. Yo. Tiptronikada xatolik ketdi. Серьезно. Dron uchyapti. Tiptronikada xatolik ketdi. Mana Hozir hozir серьезно aytyapman. Hozir. Tiptronikada. Seriya 1. Ya ko'rsa bo'ladi, to'g'rimi? Tiptronikada xatolik ketdi. Qaysi kameraga? Любой kameraga gapirdim. Seriya 1. Va man launch контроль im ishlamay qoldi. Tiptronika mana quraman deb наоборот urib qo'yibman. Hozir bilib turibman, bu nimadir bahona kerak-da. Qanaqa bahona? Yutqizib beraymi, o'rtoq? Yo. Keyin korvetingizni qaytarib berayda, yutqizib bering, mayli. Mana shu yerda o'zim man yutqizdim deyman. Yo. Keling, mana bo'ldi, Shoh aka yutdi, men yutqizdim. Ketdi, o'ynaymiz. Buni cho'zmay vaqtda ketdi. Ya nimaga O'ynaylik. Suhbat quraylik, o'rtoq. Odam sog'indi-da, korvetda ham bunaqa sog'inmaganman. Suhbat quraylik, gapirsangiz, shundoq. Ne unaqa bo'ldi? Aytyapman, типтроник edi. Типтроник nimasi bo'ldi? Bunaqaga urib yubordim, лепесток urib yubordim. Лепесток da haydaysiz. Ya, лепесток ka urib yubordim. Urib olgandan keyin man qo'lim bosilib ketdi-da, ishonasizmi? Bosilib ketdi, keyin birga chiqib turib, оборот 6-7 mingga chiqib ketdi borib. Voy, anaqalar ketyapti-da, уже ketdi anavi. Videoda ko'ring. Jumanazar akani bir bola ertaklari. Типтроник ka bo'lsam ham mana qilib o'qiyapman. Yo, серьезно, man o'rganmaganman bunga. Misol uchun, Korvet прямой haydayman, bilasiz. Buni боковой haydaysizmi? Yo, buni типтроник ka anaqa qilmaganman. O'rganmaganman. Лепесток ga, то есть. Xuddi bahona, to'g'rimi bu? Yo, bahona emas, man o'zi kam haydadim. Yo, o'zi bahona, to'g'rimi? Mayli, bahona deb принимать qiling, bo'ldi, men yutkazdim. Mana shu birinchi заезд da men yutkazdim. Bo'ldi, yutqazdingiz o'zi. Ha, bo'ldi, 5 o'ynaylik, hozir ikkinchi, uchinchi bor. Ne karillaysiz siz? Yo'q, man karillamayapman. Sizni bahonangiz bor. Nimaga manda unaqa bo'lmaydi? Ha, bo'ldi, o'tgan safar bo'ldi-yu bir marta adashmasam, to'g'rimi? Loungeda, ha, men aytdim, Ha, loungeda qolib bo'ldi. ketman. Nimada U endi bo'lsa sal ham. yaqinroqda, loungeda qolib ketib, типтроник ham bo'ladimi? O'sha лепесток da. Nima qilay, o'rtoq? Bo'ldi, ikkinchi заезд da o'ynaylik, bo'ldi. Честно o'ynaylik, faqat bo'ldi. Mana qilib ko'ramiz, keling. Zo'r taklif. Aha. Siz ham ani o'quvchilaringizga zo'r takliflar berasiz-ku. Suvlarga ham zo'r narsalar qilasiz. Bizga ham zo'r taklif. Siz mashinangizni ham bundoq qo'yasiz. Man реальный o'rtoqchilik, конкретно zo'r ideya, o'rtoq. Man mashinamni orqa мачос qo'yaman. Давай. Erga Zo'r o'ynab bo'lar ekan, ha? ko'ramiz. Вообще zo'r bo'ladi. Erga qo'yib. Menga qarang, maymun bo'lmangda ketdi u. Yo'q, просто qarang, qanaqa bo'ladi ekan. Bo'ldi, o'ynaylik. Erga qo'yib. Yo'q. Shunda 1-1 bo'ladi, o'rtoq. Tekis o'ynaylik, bo'ldi. Yo'q, Давай, tekis. Aytyapman-u, hozir men birinchisi yutkazdim, bo'ldi, gapni ko'paytirma kerak, o'ynaylik, bo'ldi. Давай. Bosh mashinadan tushib kelishim bilan hamma qanaqa yotibsiz, лепесток da. Ketdi. Baraman chalyapti. Давай, o'rta, давай. Ketdi. Orqaroq yurib beraymi, o'rtoq? Серьёзно. Yo'q, kerak emas, kerak emas, hozir o'rtoq. yomon yutqizgim kelyapti. Мозги qilmang, ketdi. Уже o'rtoq, O, odam sog'indan ozgina suhbat quraylik. yo'q, ketdi. Nima? Ketdi. Boshida anaqa edi, позитивный bola edi. Ora yutqizishga o'rganmaganman deyotgan bola endi mana o'zinglar ko'ryapsizlar. Mayli, короче, o'rtoqlar. Men sizlarga bitta narsani aytaman. Bundan oldin poyga bo'ldi, men mashinani berib yuborgan edim. Mashina обратно уже keldi yana. To'g'risini aytaymi, mana ichimdagi narsani aytaman. Menga bu mashina ham qiziq emas. Bu o'zimniki qiziq emas bo'lgandan keyin menga, значит, bu ham qiziq emas. Korvet ham qiziq emas. To'g'risi, men yutsam ham, yutqizsam ham menga umuman qiziq emas. Shundoq oxirgi narsa, mana shu гонка, mani oxirgi гонка m. Shundoq o'ynayman. И Xudo xohlasa, agar yutsam, shu mashinani yutsamda ham полный mana shu temadan yopiladi. Yutqizsammi, yutaman, bilmayman. Mashinani olamizda, bu kimga beraveramiz yoki shundan olib sotib, короче, yo'q qilaveramiz. BMWdan, короче, chiqdim man. Hech qanaqa BMW, BMW unaqa narsalar kerak emas. Negativ yozib, har xil gaplar уже. Mana shu yeyib ketdi. Man bir BMW haydayman. Реальный da olacakman, man bir BMW haydayman. Ko'chada hamma ko'rgan odam, "A, san birov olib bergan mashina, bunaqa olib bergan mashina, bunaqa olib bergan." Undan ko'ra tinchgina man o'sha пешком yurganim yaxshi ekan. Ketdimi? Ichimdagi dardlarimni gapirib olsam maylimi? Эко ga qo'yaymi? Эко ga qo'yib bosaymi, o'rtoq? Ana endi o'zing keladi. Assalomu alaykum, братва. Hozir mazasi bo'lmay qolsa kerak. Hozir uchinchi заезд ga. Voy! Yutqizgan odam bunaqa xursand bo'lmaydi-da. Men shunaqa xursandman. A, o'rtoq? Yaxshimisiz? Mashina yaxshi ekan. Mashina yaxshi ekan deb qo'yadi. BMWda. Yaxshi ko'raman, to'g'risi. Karulama unaqa ekoga bosaman deb. Mana shunaqa bo'ladi ahvoling. Uchinchi заезд bor. Uchinchi. Bosingmi, максимальный kuch olib, максимальный bosingmi, o'rtoqlar, launch control yoqib, конкретно. Как самочувствие, брат? Yo'q, hozir men birinchi o'rinni ustimga kiyib olay, sal hazm qilish uchun. Hozir gaplashamiz. Voy. Solu kerak-da. Nima deysiz, o'rtoq? Впечатление. Заезд. Вот ikkinchi заезд. Реально bo'ldi. To'g'rimi? Как самочувствие? Og'riq yo'qmi? Bor og'riq. Og'riq bor? Bor og'riq. Родной. Yo, zo'r. Нормальный? Ya, лепесток lari mandan anaqa bo'lmadi, yaxshi. Разгон da ham yaxshi. Anu unaqa narsalar yo'q. Короче, bahona yo'q, o'rtoq. Bo'ldi, o'rtoq. Mana birinchisi siz aytgan o'zi menda bahona yo'q. Men yutqizdim. Hozir siz kalta ham beraveraman. Ya, o'rtoq. Hozir siz haymaysiz. Uchinchisini o'ynaymiz, keyin, o'rtoq. Uchinchisini o'ynaymizmi? Да. Ketdi, do'stim. O'ylab ko'ring. Ya, давай, o'rtoq. Oxirgisi. Hozir siz uyalaman. Oxirgisi. O'ylab Ketdimi? ko'ring. Oxirgisi. Давай, o'rtoq. Bo'ldi. Birinchi poygani ko'rdinglar. Ha, o'rtoqlar, ikkinchi poygani ham ko'rdinglar. To'g'risi, уже anu boshida birinchi emotsiyalar qanaqa edi? Boshida yutayotganimizda, birinchi poygada Corvette bilan o'ynaganimizda, "Va, давай" unaqa, anu baribir odamlar anaqa bo'ladi-da, emotsiya zo'r bo'ladi. Hozir to'g'risi, уже menga bu agar hozirgi заезд da ham yutsam ham menga mashina ham bu ham qiziq emas. O'zimni, mana o'zimni haydab yurgan mashinamni, to'g'risi, mana shu odamlar Shohrux подарка qilgan mashina, и там it egasini qopadi, mana bu sotib olgan, o'zingni puling yo'qmi, yo'q bu yoq degan narsalar уже mana shu keldi. To'g'risi, mana shu mashinamni ham mana maza qilib emotsiyasini olib maza qilib haydolmadimda. To'g'risi, menga nasib qilmagan ekan. Men shunaqa deb bilaman. Undan ko'ra shu poygani o'zinglar ko'ringlar. Tugatamiz-da. И shu mayli, BMWdan xayrlashamiz. BMWga rahmat deymiz, nima deymiz, emotsiya shuncha maza qilib haydadim, shuncha birinchi poyga, ikkinchi poygani yutdim. Uchinchisi finalning oxirgi narsa. Shu negativlar уже jonga tegdi, to'g'risi. Уже mana shu keldi, burnimdan buloq bo'lib ketdi borib. O'zinglar ko'ringlar deb. Mana shunga yakun qo'yamiz. Shunaqa. Уже реальный, o'rtoqlar, poygani umuman qizig'i qolmadi. Poygani umuman qizig'i qolmadi. Реально borib Nima bo'ldi? Ya, чётки. Чё там, o'rtoq? Zo'r. Желание bilmayman, yo'q, o'rtoq. Давай. Bosh. Yutqizdi deb o'ylayvering. Yo'q, e. Yutqizdim, bo'ldi, men qoldim, yutqizdim. Temani to'xtatamiz bo'lmasa. Yutqizding-da. Sovg'a qilgan mashinangiz. Yo'q, e, jinnimisan? Corvette O'rtoq? bilan olib ketavering, bo'ldi. Yo'q. Nimaga? Bitta ish qilamiz. Olib ketavering, bo'ldi. Bunaqa narsaga g'alati bo'ladi-yu. Moshinasi qolmaysiz-ku. Yaxshi ko'rgan turibdi-yu ayol. Yaxshi ko'rgan mashinangizni olib keting. Bo'ldi, men o'zimnikini oldim, hisobini olaylik. Hech Temani qanaqa yopaylik. tegmadim mashinangizga. Ayab. Ну, bir kun, 1-2 kun, 1-2 kun, ну, bu joyga bormagan bo'lsam, а так ha, to'g'ri, ayoqda pastda ozgina drift ozgina nimadirlar qildik, а так mashina qanaqa bo'lsa o'shandan turibmiz. Наклейка larni xohlasangiz yopishtirib beraveraman. BMWga BMWni qo'shasiz. Yo'q, bunaqa Ani ish. aytganingiz nima deydi, uyga ertalab turganimda bundoq mashinangizni olib turib завтрак qilaman deganingizni. Bu tema tobora серьёз lashib ketib qoldi. O'zingiz ham ko'rdingiz, hamma yoqda. O'zingiz videoda ham gapirib chiqdingiz. Kim ana avtoblogerlar qilolmagan narsani ham olib chiqdi. Odamni Bizani do'stligimizni noto'g'ri anaqa qilishdi. Давай bitta narsa qilamiz, o'rtoq. Подписаться qilib qo'yamiz birinchi o'rinda. Да, этот Bir-birimizga взаимный подписаться qilib qo'yamiz. Eng главный narsa. Shu narsa. Eng главный narsa. Urushib qoldi deb bizani o'ylashdi, to'g'rimi? Ha? Shunaqa. Bunaqa narsa bo'lgani yo'q. Bunaqa narsa bo'lgani yo'q. Biza do'stmiz, inshaalloh oxirigacha ham birga bo'lib. Bunaqa narsa yo'q. To'g'rimi, o'rtoq? Da. Nasib. Bitta narsani aytamanda, anu baribir odamlar bir ichida yig'iladi-yu, kommentlardan, hamma odamni fikridan baribir. O'rtog'im menga shu mashinani подарок qildi. Man прямой efirda ham aytyapman, mana oxiri biza mana shu joyga keldik, mana shu narsani aytyapman. O'rtog'im menga shu mashinani tug'ilgan kunimga подарок qildi. Man juda ham xursand bo'ldim. Lekin bitta narsani odamlarga bundoq tushuntirmasangiz, bilmayman, mana bu odamlar, bilmayman, butun O'zbekistonmi, butun hamma xalq yomon ko'rib qo'ygan. Ya'ni it mana bunaqa bir bola odam gapli, har xil gapli. Mehnatini qildik, o'rtoq. Mehnatini qilgan. Полный ideyalar beradi menga do'stim. To'g'risida, mana mehnatini To'g'risi, qildikda misol uchun- mashinani. Медийный taraflama yo'qman. Misol uchun mana shundoq qilsak mana shunaqa bo'ladi deydi. Men to'g'risi xursandman shunaqa do'stim borligidan. Xudo xohlasa har doim yonimda bo'ling. Bu mashina o'zingizniki. To'g'risi. Men misol uchun hozir yutdim, baribir men olmasdim. Серьезно. Bu sizni mashinangiz, o'rtoq. O'zi Men unaqa ish qila olmayman. O'shani shu Corvettedan kirayotganda ham o'zi bilmayman. Birinchi bu anaqada ham aytdim man. Kamerada ham, ichida ham aytdim, unaqa emotsiyalar oldingidek emas. Kecha mashinani yoniga logotip urdirdik. Suviki. Siz aytib qoldingiz. O'zingiz aytib qoldingiz, to'g'rimi? Misol uchun, давай deb ana qildi. Hozir undan oldin hazil qildi, mayli, sal серьезно грубить qildi. Suvikini urdi. Endi o'tirganimda bitta fikr kelib qoldi menga, to'g'risi. Shu Sovuq narsa yuborishdi bo'yicha. yana. Ya, серьезно. Qarang, bundoq qilaylik. Hozir Qani menga бокал Qarang, anaqa qilib bermaysizmi menga? Qani ani har negativlik yozayotgan paytda, yani ko'nglimga og'ritayotgan paytda suvlar ichib ichib turgan. Yo. Suvlardan anaqa qilib bo'ladi. Bizani endi xalq shuncha vaqt kuzatdi, to'g'rimi? Xalq bekorga kuzatmaydi-yu. Portlayapti. Очки mni qo'yib qo'yaman, mayli. Xalq bekorga kuzatmadi, to'g'rimi? Men o'ylashimcha, agar o'zimizdan suvimiz, o'zan zavodda стройка sida Abdulla dasta turgansiz, to'g'rimi? Biza buni ichgan odamlarga, suvimizni ichgan odamlarga, ya'ni tanlab olamiz. Misol uchun 10 ta bundoq bo'lsa, 20 ta inson bo'lsa, kecha men o'yladim, to'g'risi. 10 ta distributorga и 10 ta misol uchun o'sha ichgan, misol uchun xalqqa, to'g'rimi? Xalqdagi misol uchun aka ukalarimiz. O'sha odamlarning ichidan bitta insonni tanlab turib hadya qilsak, vaqt o'tgandan keyin, misol uchun 3 oymi, 4 oydan keyinmi? И Shuni. mashinani hadya qilamiz. Shuncha kuzatdi-yu, to'g'rimi xalq? Da. Lekin Давай, misol uchun hech narsasiz misol hamma uchun qanaqa narsasi bo'lmasa, bitta ani kichkinagina ani muah deydigan обзор chiqdi. Yangi balon taqilgan, yangi diski, mashina stage, men o'zim chunki bilardim-da. O'rtog'im qilib berayotgan. Man qildirgan joyga borgan stage 2 plyusida. Короче, плюс минус 700 nechtadir ot kuchi. 750 ta. 750 ta. Ha, 750 ta. Ha. O'sha 750 ta ot kuchi olinadi, haydaladida. Nomiga o'tkazib beraverasiz. Обязательно. Hamma narsa qo'yiladi internetga. Реально по факту qo'yiladi. Chunki Endi juda o'rtoq nima deydi? Og'izga tushdikda, слишком og'izga tushdikda. Endi misol uchun xalq kuzatdi, endi baribir xalq ham nimadir manfaat olsa, bitta odam bo'lsa ham olsa yaxshida. Ertaga bundan ham zo'rlarni qilamiz inshaalloh. Zo'r. Nima deysiz? Qanaqa odamlar oladi suvni? Mana o'zimizni aka ukalar. Yo'q, sotuvga chiqdimi? Sotuvga mana уже tez orada chiqadi. Hamma yoqda bo'ladi. Magazinlardan kirib so'rasanglar bo'ladi. Xudo xohlasa AK Water bo'lyapti mana. AK Water. Emblemasini ham Kuchab olaylik mana emblemasini ham mana. Emblemasini ham esda qoldirsanglar yaxshi bo'ladi. Shaharda ko'rasizlar, xudo xohlasa. Kimdir mashinasi bo'ladi inshaalloh. Xudo xohlasa kimnidir mashinasi bo'ladi. Xohlasangiz buni ham qo'shib yuboravering. Yo'q, bu o'zining mashinasi. Yo'q, xohlasangiz Yo'q. Men o'zim mashinamni mard bo'lib qaytarib beryapsiz, to'g'rimi? Mana kelishilgandek. Lekin xalq ham nimadirdan manfaatdor bo'lishi kerak-ku. To'g'ri. Хотя бы mayli, suv arzon turadi, to'g'rimi? Suv ichishsa, yo'q joyda, misol uchun, nima BMW M8 to'g'ri? Yo'q joyda. Yoki nima deysiz? Men BMW M850 i mi? Nima bo'lsa ham, misol uchun, yo'q joydan suv ichgan odamga qimmat mashinada o'rtoq. Ne? Korvetdan tez. Stage ham qilingan, hamma narsa qilingan. Ne? Zo'r mashina. Yaxshi ideya. Shunaqa qilamiz, Boshlash shu kerak. Bugundan yopamiz, bu temalarga qaytmaymiz, гонка monka u bu to'g'risi nima deydi, bizani o'rtoqchiligimizga unaqa narsalar ta'sir qilgani yo'q. Internetda bunaqa ko'ringan bilan biza o'rtoqmiz. Shunga u narsalarni anaqa qilinglar. Gapirib u bu mana bunaqa men o'zim ham ko'rib g'alati bo'lib qoldim to'g'risi. Bu mani do'stim xudo xohlasa. Do'stim deganmanmi, do'stim. Так и есть. Deb turib mashinani nomi Yo'q. o'tkazib qolgan. Yo, Tug'gandan keyin yo, bo'ldim, bo'ldim do'stim da'vo ketgan mashinada. Yo, endi hozir to'g'ri, ana nima deydi, mana bolalar turibdi, u bu haqiqatdaniga do'stim, haqiqiy do'stim inshaalloh. Endi vaqt soat ko'rsatadi, lekin hozir do'stim. Aka o'tir suvi, Tovoqsoy tog' suvi. Naturalniy. Inshaalloh nima deydi, bir foydamiz tegsin deb maksimal harakat qilamiz. Yangi ish o'rinlari yaratdik. Mana xudo xohlasa tez orada hamma magazinlarda, do'konlarda bo'ladi inshaalloh. Agarda kimda kim qiziqsa, distributorlar uchun nomerlar qoldiriladi. Hamda agar optoviklar bo'lsa, optoviklar uchun nomerlar qoldiriladi. Bemalol aloqaga chiqib ma'lumotlar olsanglar bo'ladi. Hurmatli xalqim, akalarim, ukalarim, sizlarga aytib o'taman. Inshaalloh 3 oy, 4 oy mobaynida xudo xohlasa Aka Water suvi bilan birga bo'linglar, ichinglar, xudo xohlasa moshina sizlarniki bo'ladi, nasib. Xudo xohlasa bitta insonga nasib qiladi xudo xohlasa. Bu yerda tanish bilish bo'lmaydi. Xudo xohlasa bitta insonga nasib qiladi. 20 ta odam ichidan biz tanlab olamiz xudo xohlasa. Endi Doniyor, buni qanaqa qilib, допустим, shu shartlarni qilsak bo'ladi? Допустим, mana 10 ta odam deyapmiz, 10 ta distributor, misol uchun distributorda уже Ikkita zo'r variant. Bunaqa nimadir qilgin, bunaqa qilgin, там подписи bunaqa. Yaxshi stories, kontent qilgan storiesmi yoki suvni olib turib stories qilgan odamga yokida post qo'ysa, postda kimga ko'p просмотр bo'lsa, yaxshi aktiv bo'lsa o'shanga. Bu yog'ini o'ylaymiz-da. Aka o'tir отметка qilib qo'yishadi, to'g'rimi? Aka Instagramdagi aka o'tir. Qo'yib qo'ying hozir. Xudo xohlasa shu baxtli insonniki bo'ladi shu. Bu endi buni tarixi, bu oddiy mashina bo'lib qolmaydi endi. В каком смысле? Bu mashinani o'zini Lekin tarixi bor. logotip bilan yurish kerak. To'xta. Bu mashinani o'zini tarixi bor, chunki Doniyorni mashinasini olib qo'ygan. Doniyorni mashinasi mana boshlab olib qo'ygan. To'g'rimi? 4-chi заезд qo'ya onayni boshlab ketdi. Shunaqa gaplar. Energiya full. Manga ani xafa bo'lish yarashmas ekan, ozgina настроение ko'taramiz. Bu poyga tugadi, poyga tugadi. Endi xudo xohlasa keyingi вызов tashlaydigan odamimiz kim deb o'ylaysizlar? Kommentariy yozib qoldiringlar. Ata nima deydi? Любой vaqt tayyorman-da. Ya. Hozir shoshmang. Bizni oramizdagi poygani tugatdi, to'g'rimi? Boshqa odamlar bilan ham misol заезд qilamiz deyapmiz. Ozgina sabr. Bitta mashina tayyorlaylik bu. Давайте mana bunaqa narsa qilaylik, Yo'q, o'rtoq. Siz bitta mashina. o'rtoq, ya'ni siz buni Anaqa qilyapsiz, bo'ldi, BMWni oldingiz, mazza qildingiz. Ana hadya qilib yuboryapsiz-u, man ham bo'ldi, man ham mazza qildim. Kayfini oldim-da, bundoq qarasa 3 marta, 2 marta yutdim. Mazza bo'lar ekan endi. Buni man ham мощный roq apparat qilib yig'aman, boshqa. Buni emas, boshqa mashinada qilmoqchimiz. Boshqa mashinani qilaman. Bo'ldi, buni oldim, buni история si siz bilan tugataman. Ya, nima? Ya, siz bilan tugataman-da, o'rtoq, bo'ldi. Bu tarix bo'lib qoladi. История tugadi, bo'ldi, bu BMWni mashinadan keyin, mana shu poygadan keyin уже haydaymiz-da. Мощный apparat yig'amiz. Muammo yo'q. Keyingi o'zi Siz ham o'zingiz yig'asiz, men ham o'zim o'zim, yig'aman. ha. O'zimiz Yana yig'ib, birga surish. Ya, birga surish bo'lmaydi. Yig'amiz-da, конкретно, lekin odamni topib qo'ysa kerak, конкретно O'zbekistondadir balki СНГ dadir, balki o'sha Lekin unga ko'proq vaqt kerakda. Sekundda chiqadigan mashinadir balki kimdirga вызов tashlaymiz-da. U tashiydigan odam planda turibdi. Kim deb o'ylaysizlar? Komment yozib qoldiringlar, hammanglarga kattakon rahmat. Bu tashlayapti hozircha. Men emas lekin bori. Ne, agar apparat мощный bo'lsa, Ya, конечно. Мощный qilamiz. Biz bilasiz, katta gapiramiz, Soqqa xudo bo'lsa, xohlasa. мощный bo'ladi. Ha, да, bu katta gapiramiz, sekin natija bilan inshaalloh. Shunaqa qilamiz. Bo'ldi. O'rtoq, birga ketamiz. Hali uyda ko'rishamiz. Bo'pti. Ana narsa qilib. O'zi hali video qo'yib yuborishdi, yana korvetkani. Uyga keluvdingiz. Ha, ko'rdim man. Ancha u aldayapti bo'ladi. Voy, voy, qo'yapti dedim.